Dasturumuz devam etdi. Çekene savdo ve xizmat ko'rsatish sohasida nazorat kassa texnikasidan foydalanishni takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga asosan joriy etilgan yangi amaliyotdan fuqarolarning xabardorligini oshirish maqsadida soha vakillari joylarda tushuntirishlar olib borishmoqda. Barcha chakana savdo va umumiy ovqatlanish va aholiga maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalarida xaridni amalga oshirgan iste'molchilarga odatda xarid cheki beriladi. Bunday cheklarning har birida unikal ma'lumotlar, QR kod, shuningdek, fiskal belgi, sotib olingan tovar nomi, hajmi, narxi, qo'shimcha qiymat soliq stavkasi va summasi aks etgan bo'ladi. Ushbu xarid chekini mobil ilovada ro'yxatdan o'tkazish orqali endilikda O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi tomonidan joriy etilgan 1% lik kashbekka ega bo'lishingiz mumkin. Joriy etilayotgan yangi amaliyot bo'yicha aholi va tadbirkorlarni xabardor qilish maqsadida Zangiota tumani davlat soliq inspektsiyasi xodimlari joylarda tushuntirish ishlari olib borishmoqda. Chakana savdo, umumiy ovqatlanish va xizmat ko'rsatish sohibchalaridan xaridni amalga oshirgan va ushbu xaridni soliq organlarining mobil ilovasidan ro'yxatdan o'tkazgan fuqarolarga har oy yakuni bilan xarid summasining 1% lik miqdorda davlat budjetidan qaytarilishi yo'lga qo'yildi. Shuningdek, sotib oluvchiga cheklarni yoki ularga tenglashtirilgan xarid cheklarini taqdim qilmasa yoki markirovka kodlarini qalbaki kodlarini kiritgan yoki umuman kiritmagan taqdirda bu tadbirkorga nisbatan soliqdan qochish deb hisoblanadi, ya'ni nazorat kassa mashinasi texnikasidan foydalanmaslik bo'lib, huquqbuzarlik sodir etilishiga olib keladi. Bu o'z navbatida tadbirkorga nisbatan qo'llanilgan moliya jarimasi yana fuqaroga 20% miqdorda mukofot puli beriladi. QR kodli chek birinchi marta soliq mobil ilovasida skanerlanganda iste'molchi tomonidan kiritilgan telefon raqami bilan ma'lumotlar bazasida avtomatik ro'yxatga olinadi. Qayta skanerlanganda qurilma ekranida chek qaysi raqam orqali ro'yxatga olinganini ko'rsatuvchi eslatma paydo bo'ladi. Bundan maqsad ro'yxatdan o'tkazish jarayonida huquqbuzarliklarning oldini olish va iste'molchilar huquqini har tomonlama himoya qilishdan iborat. Birinchi yanvardan boshlab bu qonun kuchga kirgani eshitilib, biz hamma do'konga kirganda hamma mahsulotlardan talab qilamiz. Bu birinchi o'rinda davlatimizga foydasi bor, shu soliqlarga, boshqaga hammaga foydasi bor. Shaxsan men o'zim telefonimga mobil yuklama yuklab olganman va bundan foydalanib turaman. Ma'lumot o'rnida eslatib o'tamiz, avtomobil sotib olganlik uchun temir yo'l va avia chipta xaridi, kommunal va aloqa xizmati uchun to'lov, shuningdek, to'lov tizimi operatorlari orqali to'lovni amalga oshirganda olingan xarid cheklari bundan mustasno.